Dadasi, O. qarang, avtosalon Jitavr yozibdi. O, zo'r. Yuring, test drive'ga chaqirishyapti. Nima qilamiz? Minib ko'ramiz. Eh, sizmi? Men hech bilmaysizmi? Sizdan yaxshi minaman, между прочим. Aha, ishondik. Давай спор o'ynaymiz. Nimada? Agar man yutsam, man tanlagan mashina olib berasiz. E, вообще. Ha, bo'pti. Man yutsam, profilingizni o'chirib yuborasiz. Bo'ladimi? Bo'pti. Kelishdik. Fikringizdan qaytmadingizmi? Yo, orqaga yo'l yo'q. Ketdik. Man shu mashinani tanladim, man shuni minaman. Poygamiz maksimal честный bo'lishi uchun xuddi shu T2 ni qorasini tanladim. Hammasi yaxshi bo'ladi, hammasi yaxshi bo'ladi. Huh, 512 million uchun kurash. Uchish kerak. Ha, yutqizib qo'ysam ham 25% bilan olib chiqib ketsa bo'ladi. Bir, ikki, uch, ketdi.